Islom Karimov qizining qamalishiga nega qarshilik qilmagan? Hozirgi videoroligimiz aynan shu haqda. Videoni oxirigacha tomosha qiling. Kanalimizni ilk bor ko'rib turgan bo'lsangiz, videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov haqida gap ketganda, ko'pchilik uning qattiqqo'l bo'lganini xotirlaydi. Mamlakatdagi boshqaruvda ham uning qattiqqo'lligi sezilib turardi. Biroq prezident Karimov bilan ota-bobo, turmush o'rtoq, do'st va ustoz Karimov o'rtasida qanday farq bor edi? Nega u boshqaruvning so'nggi yillarida xalqdan, matbuotdan uzilib qoldi? Bugun uning samimiyati haqida gapirayotganlar nega o'sha vaqtda buni ko'rsatib bera olmadi? Islom Karimov vafotiga 6 yil to'lishi arafasida birinchi prezidentning matbuot kotibi lavozimida faoliyat yuritgan jurnalist Beruniy Alimov bilan suhbat qurdik. Ushbu suhbatda Alimov televideniya orqali ko'rsatilmagan, internet saytlarida yozilmagan va faqatgina xos insonlarga ma'lum bo'lgan faktlar bilan bo'lishdi. Beruniy Alimov birinchi prezidentning sobiq matbuot kotibi. Bu uchrashuvimiz 1994-yil yanvar oyida Dehli shahrida bo'lgan. Biz o'sha yerda jurnalistika universiteti talabasi edik. Javaharlal Nehru universitetida 11 nafar o'zbekistonlik yosh jurnalist bilan o'zlari uchrashganlar. Bu qaysi ma'noda bizga motivatsiya bo'lgan. Vatandan, ota-onadan, qarindoshlardan uzoq bo'lganda qandaydir mehrni sog'inasiz. Ular bizga ana shu mehrni bera olganlar. Hattoki hazillashib, "Mana bu chiroyli bo'yinbog'ni qayerdan olgansan?" deb so'raganlar. Ana shu bo'yinbog'ni men xotira uchun saqlab qo'yganman. Lekin gap bo'yinbog' haqida ketmagan aslida. O'sha yerda tashqarida vatandan uzoqda yurgan yosh jurnalistni ko'nglini ko'tarish uchun bu gap aytilgan deb o'ylayman. Bilasizmi, falsafada inkorni inkor etish degan nazariya bor. Ya'ni avlodlar oldingi avlodni qaysidir ma'noda inkor etamiz. Bizda rahbarlarimiz bilan yosh o'rtasida farq bo'lishi mumkin. Ular aytgan gaplari, tavsiyalarini o'sha paytda, o'sha soniyada tushunmagan bo'lishim mumkin. Lekin o'sha berilgan tavsiya menga yoqmagan bo'lsa-da, oradan 3-6 oy o'tganidan keyin faqat ularning gapi to'g'ri bo'lib chiqar edi. Bu nima bilan bog'liq deb hayron qolardim. Ish yuzasidan kelishmovchiliklar bo'lgan vaqtlar o'tgan. Juda qattiqqo'l bo'lganlar, lekin shu bilan birga otalarcha mehribon edilar. Qattiqqo'lliklarni ko'pchilik eslaydi, o'sha zamonda ham ko'pchilik bilardi. Ammo ularning mehribon ekanliklarini, atrofdagilarga otalarcha munosabatlarini ko'pchilik bilmas edi. Buni faqatgina suhbatlarida bo'lgan inson sezardi va buni kuzatardi. Men o'zimni omadli inson deb o'ylayman. Sababi ularni qattiqqo'lliklarini sezgan paytlarim ham bo'lgan. Otalarcha mehr ko'rgan paytlarimiz ham bo'lgan. Misollar juda ko'p ulardan. Biri men kutmagan vaqtim sovg'a bo'lgan. Bu Shveysariya soati. Hattoki ushbu intervyuga maqtanish uchun emas, ularni eslash uchun taqib kelganman. Aynan shu soatni o'z qo'llaridan olganman. Keyinchalik ilm sohasiga kirdim. Dissertatsiya yozdim, imtihonlar topshirdim. Islom Karimov bizga bergan motivatsiya ruhan bizni qo'llab turishi uchun shu soatni men taqib yuraman. Inson xotirasi bilan tirik. Biz ularni qanchalik ko'p eslasak, ular shuncha hayot bo'ladi. Hozirgi prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev, birinchi prezidentimiz Islom Karimovning xotiralarini abadiylashtirish uchun juda katta ishlar qildilar. Mana biz ko'rib turgan muzeyga e'tibor qaratsak, bu hozirgi rahbarimizning oldingi rahbarga bo'lgan munosabatining yorqin namunasi deb o'ylayman. Prezident Karimov 2013-yilda to'ng'ich qizi Gulnora Karimovani jazolashini barcha qattiqqo'llik deb baholadi. Bu haqiqatan ham qattiqqo'llikmidi yoki xalqaro maydondagi munosabatlar ortidan olingan majburiy qarormi? Men qattiqqo'llik degan qarash tarafdoriman. Nima uchun? Chunki ular hech kimni ayab o'tirmas edilar. O'zbekiston uchun jonini tikkan odam qanday qilib kimnidir ayashi mumkin? Atrofidagi eng yaqin odam ayb ish qilsa ham adolat tarafdori bo'lganlar. Esingizda bo'lsa, oldin O'zbekistonda o'lim jazosi ham bo'lgan. U jazoni tayinlashga kim qo'l qo'yardi? Albatta davlat rahbari va o'sha kayfiyat ularga yoqmasdi. Men bilmayman-ku bu odam rostdan ham aybdormi? Nima uchun kimnidir oliy jazoga tortilishiga oxirida men sababchi bo'lishim kerak derdilar. Tabiatdan insonparvar odam edilar, shu bilan birga adolat tarafdori bo'lganlar. O'zbekiston obro'si albatta birinchi o'rinda edi. Men bu voqealarni bevosita guvohi bo'lmasligim mumkin, lekin shu yurtning fuqarosi sifatida bu ishga adolat nuqtai nazaridan yo'l qo'yilgan deb o'ylayman.